Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videosida bir like tugmachasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qayd etilishicha, 7-sentyabr Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Navoiy va Buxoro viloyatlarida, 10-sentyabrdan respublikaning boshqa viloyatlarida havo harorati pasayadi. 10-12 sentyabr kunlari respublikaning janubiy hududlaridan tashqari joylarda havo harorati ancha pasayadi. Harorat kunduz kunlari 25-30 daraja iliq, kechalar 11-16 darajagacha pasayadi. Tog'larda havo harorati yuqoridagidan-da pastlaydi. O'zbekiston bo'ylab 7-10 sentyabr kunlari havo haroratining pasayishi kuzatiladi. Bu haqda gidrometeorologiya sohasi mutaxassisi doktorant Erkin Abdullaxatov shaxsiy Telegram kanalida xabar berdi.